Bir marta sinib qolgandan keyin yana jur'at qilib, yana 3-4 so'm pul topib, yana boshqatdan tiklanish bu oson emas. Bu katta sizdan matonat, katta sizdan jur'at talab qiladi. Lekin agar jur'at topsangiz, kelajakda baribir natijaga ega bo'lasiz agar buni qilganingizda. Lekin faqat shunda qolib ketsangiz, har gal tasavvur qiling, har gal yiqilaverdingiz, har gal yiqilaverdingiz. Qanchalik qayta turishingiz sizga oson bo'ladi. Qiyin bo'lishi aniq. To'g'rimi yo'qmi? Lekin qayta turishda natija faqat shu yerda. Lekin endi har gal yiqilmaslik uchun shu bu yo'lni endi pastdan shu yo'lni tanlamas kerak. Nega bo'lmasa? Tushunyapsizmi? Pastdan shu yo'lni tanlasangiz, yiqilish ehtimolingiz oshaveradi. Demak, zarba olishingiz qiyinlashaveradi. Endi ikkinchisi bu trendlar, boomlar orqali pul topish. Unda qanaqa bo'ladi? Unda sizning pulingiz mundoq ko'payadi-da bir marta, keyin kamayib ketib qoladi. Yana boshqa trend topasiz, mundoq ko'payadi, yana kamayib ketib qoladi. Mundoq ko'payib yana trend o'tgandan keyin pulingiz nima bo'ladi? Qancha ko'paydi? 1-2 marta ko'pardimi? Bir necha marta pul ko'paydi. 10 ming, 20 ming bo'ldi, 30 bo'ldi, 40 bo'ldi. Lekin trend tugagandan keyin hammasi boom. Bu qayerdan paydo bo'ladi? Boomlar. Misol uchun qo'shningiz apteka ochdi. Apteka ochsa qarasa puli ko'payib ketadi. Qo'sha-qo'sha uylar, moshinalar, to'ylarni zo'r qilyapti, boy bo'lib ketyapti. Keyin nima qilasiz? Apteka biznesida pul ko'p ekan deb siz aptekani A harfini tushunmaysiz, o'sha yerga biznes ham apteka ochadi. Yoki restoran ochadi, qo'shdingiz. Siz ham qaraysiz, qarasa zo'r bo'lib ketyapti. O'sha yerda pul zo'r ekan deysiz, o'shani ochadi. Tushunyapsizmi? Birovga qarab, birov qilganda ko'p zo'r natijani ko'rib, shu biznesga kirishingiz bu o'sha boomlarga to'g'ri keladi. O'zingiz u sohani tushunmaysiz, u sohadan unaqa ilmingiz yo'q, u sohadan tajriba olmagansiz, lekin nima o'sha sohada pul ko'p deb o'ylaysiz? Yo'q. Pul hamma sohada bor, uni to'g'ri o'sha sohani tushunsagina. Tushunmagan sohada pul yo'q. O'z-o'zidan ko'paymaydi pul. Pulni qo'yinglar. Pulni ko'paytiradi degan kim? Siz ko'paytirasiz pulni. Qaysi soha kirganingizdan qat'iy nazar pulni ko'paytiradigan sizsiz. Uyingizga qo'yib qo'yin pulni. Yillar yilga million dollar bo'lib qoladimi? Yo'q. Uni siz ko'paytirasiz. O'shaning uchun ham mana shu trendlarni agar noto'g'ri tanlasangiz, boomlarga kirib, boomni tushunmasangiz, pulingiz qancha ko'paysa ham 10 yil ko'paydi. Lekin boom o'tgandan keyin baribir yo'q bo'ladi. Chunki har 4-5 yilda krizis bo'ladi. Krizislar paytida boomlar yo'qolish boshlaydi, polnisti. Professionallar qoladi bozorda, a no professional adashib bozorga kirib qolganlar hammasi tozalanadi.